Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun men Mr. Justin bilan sizlar so'ragan 3-rivojlantirish Botirov Play bilan. Bot Hozir- qanaqa Botirello? Mayli, Botirov. Biz nima demoqchi edim? Xullas, ikkovimizni ham skinimiz bir-birimizga ko'rinmayapti. Meni skinim shu. Qo'yib yuboradi bu videoga. O'zini skini hozir o'zida ko'rinyapti, menimcha. Xullas, hammaga salom. Davom etaman, mayli. Men qo'limga narsalar olib oldim. Men o'zimga mana shu yerdan bitta kichkinagina ani yasayman, nima edi? Magazincha. Men manaq to'sib chiqaymi? Yo, mana uni to's, undan ko'ra sen. Yo'q, bu shaxtacha bo'lib qoladi. Mayli, bu kerak emas. Sen aytaymi, nima qilasan? Maslahatim, uzoqqa ketma. Tushundingmi? Xo'p. Chunki bu Ovozni joylar eshitib unchalik yo'q, g'orga kirmayman endi bir yil. Bunaqa ovozni eshitib. Bittaga aytaymi senga? Sen borku, mana yoqda bitta uycha bor. Ha? Mana yoqda. Wow! Ha, bo'ldi, o'zi kiribsan o'sha uyga. Ha? Ko'rinishingdan ma'lum. Senga bitta zo'r gap, bu yoqqa. Mana shu joydan bitta uy qurib yuborasan. Mana bitta yog'och qo'yib ketdi, mana shu yoqdan bitta uy qurib yuborasan. Tushundingmi? Ey, men pastimda, men pastimda. Og'ayni, og'ayni. O'sha yerdan bitta biror narsa qurib yuborasan. Men mana yerdan bitta endi o'zimga emas endi. Magazincha qurib yuboraman, magazincha. Ye. O'zimga aytsang, o'zimga. U ana yaxshi. Yiqib. Bu azurda. Albatta bu hazil edi. Nima, men nima quray? O'sha yerdan uy quraymi? Cho'rilgan uy. Mana shu yerdan bitta kichkinacha uy quramiz. Men uyda master klassman-ku. U ana endi Mr. Justin ko'tiga manaqa tiqamiz. Keyin og'ziga mana solib qo'yamiz. Nima edi? Bu mushukka beramiz. O, nima deyapsan? Oy, narsa ketdi. Tosh kerak, to'xta kerak. Hop, bo'lsa kerak endi. Qani deyapman? Yedim. Обедlik yedik. Xullas, mana shuni olaman, keyin bitta mana shu uchta narsa kerak bo'ladi. Bo'ldi. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Mana shu yerdan qursakki, quduqqa yaqin bo'ladi. Tagiga taxta qo'ysam ekan. Yo'q, o'tlariga. Taxta qo'yamiz tagiga. Bu nechta? 1, 2, 3, 4, 5. Menga hozircha 1, 2, 3, 4, 5. Bu yerda nechta qarang. Bitta bu yoqqasi. Bitta Obunachilar, agar sizlarga yana boshqa bir narsa qurmoqchiligimizni xohlasangiz, bilib. Xullas, kommentariyada o'zingiz nima Bu uylar master klassman. Uylar dahshat quraman. Bu ham qilolmaydi. Teng bo'lishi kerak. Men umrimda bunaqa uy qurmaganman-da. Qishloqlar uyini. Minecraft o'ynab turib qurmaganman. Qoldirib ketaman. Kallangga uray! Senmi? Yo'q, men o'zim joyimdaman. Bo'lmasam qanday bu Herobrine urib ketmaydi-ku. Aka, men siznikini uryapman deb. Bundan bunday qilamiz. Shu bu yasalgan, ha, yasalgan dunyo. Bunda meni aybim yo'q. Ishonmasang, kel qara. Joyimdaman. Uyda katta qilib qo'yapman. Men o'zim ham qishloqlar uyi bo'ladi-ku, o'shanday quryapman. Eh, teshib ketishibdi. Yomon bo'libdi. Bitta zo'r o'yin o'ynaymizmi? Qara, obunachilar uchun ham qiziq bo'ladi. Bitta shu videoda men shorts yasab yuboraman-da. Tushunyapsanmi? Sen hozir uyda qilavergin. Men bitta zo'r platforma tayyorlayman. Undan keyin bilasan, blokni taxmin qil degan bitta o'yin bor-ku. Bilaman, bilaman. O'shani qo'ymaymiz, давaymi? Sen uyingni qurib bitkaz, sen kichkina, men uyim вообще katta. Uyim emas u. Men nomim, ismi nima edi? Ibli. Nomi nima edi bu g'atishgani? Xullas, mana yopib chiqamiz bunday qilib. Вообще katta bo'lib ketdi. Men agentlik olmayapman. U anavi obunachilar sal qishloqon uyiga bo'lsa ham o'xshadimi? Hech narsaga o'xshamadi. Hech narsaga o'xshamadi shu an. Bu uy qanaqa o'zi? Uy yo'q uni, senga o'xshagan yetim. Mana faqat xunuk chiqibdi, mayli. Bo'laveradi. O'zimda bunaqa uy qurishimda. Cho'ta Mr. Justin jinda. Yo'q. Ani yana yozyapti menga, yozing deb. Kim? Ha, umi. Keling ko'raymiz. Ha, ko'rmasdan. Ha. Mana bu turibdi. Ko'rmasdan nima? Amma bilinib turibdi-ku. Bilinib turibdi-ku mana bunaqasi. Keling ko'ray. Uyga ketar, uyingga olov yoqaman. Bo'l. Qisib o'tir. Men bu yerdan bitta platformacha tayyorlab qo'yay ungacha. Ishlama. Sen qachon ishlagan ekaning? Kecha bitta. Birga bir lyuks kupe bo'ldi. Faqat tovuni hisobga olmasak. Birga bir lyuks kupe. Shinamgina uy. Xullas, buni endi bezatish kerak. Bitta sariq deyman. Qanaqa sariq? Ha? Yo'q, shunaqa qisib. Ana keyin manaqa bitta sandiqcha. Bu yerga bitta sandiq. Uyingni tashlab bu yoqqa. Hozir qisib tur bitta. Bu yoqqa. Qisib tursang boramanmi? Yo'q. Bo'l, ikkita qo'yib qo'yamiz. Bu yoqda endi bitta pechka. O'yin o'ynaymiz. Bo'ldi. Men uyim bitta, uyi bitta uyim. Faqat ichiga narsalar qo'ymadim. Ha? Ana qo'y. Kalin yurak, anaqa damlamasdan o'qi. Damlama. Ha, damlama hali ham ishlayaptimi? Ha, hali ham ishlayapti. Mana o'zbek Salom, salom o'g'lim. Tepasiga to'k. Tepaga to'k mana buyoqqa. Hozir men senga bloklar beraman, keyin o'shandan foydalanasan, tushundingmi? Mana bu. Oldingmi? Mana bu, mana bu, mana bu. Mana shu bloklarni mana joyiga hozir bitta g'isht qo'yib chiqish yoqqa. Mana shuni ustiga to'g'ri qo'yishing kerak. Mayli, mayli, o'tirma. Tasavvur qilish. To'xta, hali men qo'yib olay o'zim. Tasavvur qilish qiyinda. Men umrimda birinchi marta o'ynayapman bunaqa o'yin, obunachilar. Ko'p o'ynagansan-ku. O'ynamaganman, birinchi marta o'ynaganman. O'ynayapman. Hammasi har xil. Tushunsan? De, taxmin qil. Oh, birinchisi bunaqa. To'g'ri. Ko'ryapmi? Oy, ko'rganim yo'q, mana aytishimiz. Ko'rganim yo'q. To'g'ri. Ha? To'ppa to'g'ri. Mani qara. Yo'q. Давай. Endi men. What the fuck? Pastakisini buzib chiq. И birga Давай, давай, давай. Bismillah. Давай. Mana shunaqa? Nechtasi to'g'ri? Birinchisi noto'g'ri, ikkinchisi to'g'ri. Qaysi tarafdan birinchisi noto'g'ri? Mana shumi, mana shu tarafdanmi? To'g'ri. Qaysi? Qara, bunisi noto'g'ri, bunisi to'g'ri. Qara, nezigitmi, temirmi, qaysi? To'xta, hozir birinchisi. Birinchisi qoch, birinchisi qoch. Qaytadan qo'y. Mayli. Yo'q, qaytadan qilamiz, bo'ldi. Yo'q, qara, masalan, olmos yoki oltin, o'sha to'g'ri yoki noto'g'ri deysan. Olmos to'g'ri, oltin noto'g'ri. Tushundingmi? Hop. O'zgartir pastdagini. Mana shu to'rttasidan qo'y, mana shu to'rttasidan. Videoni uzoqqa cho'zilib ketyapti. Kesamiz, farqi yo'q. Men shorts qilaman buni. Shorts. Bo'ldi. Esimdan chiqib ketdi rostdan. Ko'rib olding. Rostdan esimdan chiqib. To'xta, sen ko'rib olding. Rostdan esimdan chiqib ketdi. To'xta, boshqatdan. To'xta, o'sha joyini qisibgina tur. Bo'l. Bo'ldi. Hop, hozir o'ylab olay. Mana bu jim tur. Ha? Xizmat qaysi biri to'g'ri? Mana bu to'xta, mana shu birinchi. Noto'g'ri. Unaqa demagin sen. To'g'ri yoki noto'g'ri degin bo'ldi. Noto'g'ri, hammasi noto'g'ri. Hammasi noto'g'ri? Ha, davay. Qara. Yo, ha, to'ppa to'g'ri. To'g'ri. Birinchida lekin aniq qildik. Bo'pti, obunachilar, hozir ikkinchi qismini olishim kerak. Bo'pti, hammaga xayr.